Azizlar, biz распродажа e'lon qildik. Распродажа ga oltita Damas qo'yyapmiz. Oltita Damasni qisqacha sizlarga hozir narxi bilan tanishtirib o'taman. Xullas kalom, 500 dollar boshlang'ich to'lovidan boshlab 950 dollargacha. Mana oltita moshinamiz. Birinchi moshinamiz 2024-yil, 30 000 kilometr bosib o'tgan, родной, toza moshin. 800 dollar boshlang'ich to'lov, naqd pulga 6,5 mingga chiqarib beramiz. 23-yil Damasimiz naqd pulga 6700 dollar boshlang'ich to'lov bilan avtokreditga chiqarib bera olamiz. 2021-yil Damasimiz naqd pulga 5400, 500 dollar boshlang'ich to'lov bilan avtokreditga chiqarib bera olamiz. 2025-yil Damasimiz naqd pulga 6950 dollar, 950 dollar boshlang'ich to'lov bilan chiqarib bera olamiz. Xuddi bu ham shunday, 25-yil, 950 dollar bilan boshlang'ich to'lov bilan chiqadi, naqd pulga 6950 dollar. Va 23-yil oxirgi Damasimiz naqd pulga 6300, 950 dollar boshlang'ich to'lov bilan shu mashinamizni chiqarib bera olamiz. Faqat iltimos, ulgurib qolinglar.